Assalomu alaykum. Bitta video kontent olib 10 ming dollar ishlab olishni xohlaysizmi? 17-18 oktyabr kunlari Samarqand shahar kuni munosabati bilan Samarqand shahrida bo'lib o'tadigan bayram tadbirimizga yig'ilishga kelishib oldik. Endi shundoq kelib ketmaslik uchun barcha blogerlikka, video kontentga qiziqqanlar yoki professionallar, san'atkorlar kim bo'lishidan qat'iy nazar, barchalarimiz o'rtasida tanlov e'lon qilamiz. Samarqand viloyatini salohiyatini ochib beradigan, turizmini maqtaydigan yoki Samarqand to'g'risidagi umuman yumor qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar eng yaxshi videolar uchligi taqdirlanadi. Birinchi o'ringa 10 ming dollar, ikkinchi o'ringa iPhone Pro Max 17, iPhone Air 17 uchinchi o'ringa. Buning uchun videoni Instagram sahifangizga joylab, tagiga mani profilimni belgilab ketsangiz, biz jamoa har bir videoni o'rganib boradi va uni taqdirlaymiz.